Munosabiman, mendan baxtli odam yo'q. Do'stlar, man jamoa oldiga ketishga majburman. Davron Xayrul aka. Ramziy ma'noda mana shu efirni mayli, endi ustoz deyildi-yu, shogirdga topshirib ketilsa yaxshiroq bo'ladi. Hozir bizni ortimizda mana shu uchrashuvni to'liq tomosha qilgan, menimcha, yig'lab tomosha qilgan Orif Tolipov mikrofonni Davron Fayziyevdan oladi va Davron, tabiiyki, Do'stlar, yo'llanma egalari oldiga boradi. Bilmadim, endi Qatar bilan o'yinga qanaqa ajiotaj bo'ladi. Qatar bilan bo'ladigan o'yinga stadionga qanaqa muxlislar tashrif buyurishadi. Orif, marhamat. Do'stlar, bayram, bu bayram, bu bayram barchamizniki va butun mamlakat hozir ekran qarshisida yigitlar, muxlislar bilan birgalashib qovushga tushmoqda. Bu, do'stlar, O'zbekiston navbatdagi sahifani ochgan kun, do'stlar. Bu, do'stlar, 3 Renessansga navbatdagi g'isht qo'yilgan kun, do'stlar. Bu, do'stlar, hammamizni birlashtirgan kun. Bu, do'stlar, jahon chempionatiga bizni olib chiqqan kun. Bu, do'stlar, yangi sahifa. Bu, do'stlar, hammamiz orzu qilib kutgan, kimlardir yetolmagan kun, do'stlar. Bu, do'stlar, biz yetdik bugunga. Mana shu yigitlarimizni olib chiqishdi. Ha, Orif o'sha 3 soat to'plangan energiyani bittada sarfladi va juda hayajonli chiqdi. Ha, Orif, bitta narsa aytmoqchi edim. Endi aytaman, sharh davomida tiyilib turdim, chunki har qanaqa natija u gaplarga ta'sir qilishi mumkin edi. Muxlislarni tashrifi qanaqa og'ir kelishgani, ularni oxirgi kelgan, o'sha Andijondan kelgan ultrasni aylantirib so'nggi minutlarda olib kelishgani, jurnalistlarni, ba'zi hamkasblarimizni qaytarib yuborishgani, nima hunarlar ko'rsatmadi bu arablar. Lekin aynan yoshlarimiz Saudiya Arabistoni maydonida qahramonlik ko'rsatib, 9 ga 11 o'ynab, jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritishgandi, Osiyo chempioni bo'lishgani kabi akalari bugun ramziy ma'noda mana shu muxlislar qarshisida Amirliklarda, Abu Dabisida qo'lga kiritishyapti. O'sha kichkina stadionmi mana endi ziyoratgohga aylanadi. Har doim kelganda Oq masjidni tomosha qilib ketadigan muxlislar endi bu stadionni ham ko'rib ketishadiki, shu stadionda bizning terma jamoamiz mazza qilib jahon chempionatiga chiqqandi deb. Boya Orif intervyu berganimda juda ko'p men 0-0 degan hisobga yopishib oldim. Nega deganda, mana shunaqa 0-0 lik hisob bularga qattiq botardi. Bularni ezardi, azoblash xizmati bo'lardi. O'sha 0-0 uchun dunyoda birinchi marotaba men 0-0 ga xursand bo'lyapman. 0-0 ni sharhlaganimdan mamnun bo'lyapman. Davrondan keyingi baxtli inson bo'lsam kerak. Davron akam yetib keldi. Davron yetib bordi, yig'layapti o'zi, yig'lab ham chiqib ketdi. Menimcha, hozir hamma yig'layapti muxlislarning oldida. Xullas,